Bugun mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarning bilim olishi va kasb hunarli bo'lishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Qayd etilgandek, ilgari mamlakatimizda 6 ta ko'z ojizlar maktab internati faoliyat yuritgan bo'lsa, bunga kelib ularning soni 17 taga yetdi. Ilgari Braille alifbosidagi darsliklarni chop etuvchi bitta nashriyot faoliyat yuritgan. U ham bo'lsa yiliga 8 dona ana shunday darslik chop etish quvvatiga ega bo'lgan. Bugungi kunga kelib 38 nomdagi darsliklar 65 ming nusxada chop etilmoqda. Alohida ta'lim ihtiyoji bo'lgan o'quvchi bolalarni ta'lim muassasasiga jalb qilish, ularni sog'lom tengdoshlariga qo'shish uchun, demak, avvalo biz ularga ijtimoiy hayotni o'rgatishimiz kerak. Bizning vazifamiz nima? Aynan shu yo'nalishdagi o'quvchilarni davlat ta'lim standartini yaratish. Davra suhbatida ko'z ojizlar ta'limi uchun yaratilgan sharoitlar, ta'lim shakllari va zamonaviy o'qitish uslublarini tatbiq etish bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi. Toshkent shahrida hozir 2 ta kasb hunar maktabi bor. Ya'ni 1-sonli kasb hunar maktabi va 2-sonli kasb hunar maktabi. Bu maktablar nogironligi bor shaxslarga mo'ljallangan bo'lib, bizda 500 ga yaqin turli xil nogironligi bor shaxslar ta'lim oladi. 9 ta yo'nalishimiz bor. Mana shu 9 ta yo'nalishimiz bo'yicha o'zlarining kasbiy ta'limlarini rivojlantirib borishyapti. Shuningdek, bugungi kunda ko'zida nuqsoni bor yoshlarning oliy ta'limga qamrov darajasi ham ortgan. Ilgari 3 ta oliy ta'lim muassasasida 35-40 nafar yosh tahsil olgan bo'lsa, bugunga kelib ularning soni 9000 nafarga yaqinlashdi va ular mamlakatimizdagi barcha oliy ta'lim muassasasida tahsil olishmoqda. Davra suhbatida ishtirokchilar bog'cha va maktab ta'limi, darsliklar bilan bog'liq savollariga mutaxassislardan javoblar olishdi. Tizimni yanada takomillashtirish bo'yicha takliflarni berishdi. Madina Umarova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.